Topilsin. Akajon Ibrohim. O'zbekiston davlat filarmoniyasi Namangan shahar Chortdagi Navoiy drama teatrida Aktrisa Erbek, ko'rin. Paketda Ulug'bek aka. Qodirovlar. Shavkat Bekboyev, Umidjon Qoraboyev, Umidjon Mamadaliyev filarmoniya hamkasbida qarshilikda olqishlaydi. Bu holatda ko'rib turibmiz, sizni hurmatingizdan juda ham ko'plab insonlar tashrif buyurgan. Mana shu to'xtalishdan foydalangan holda ikki og'iz tabrik uchun davramizga Namangan viloyati hokimining madaniyat masalalari bo'yicha maslahatchisi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Akbarali Asqarovni ta'siri bilan tabriklasak hamda bugungi mana shu konsert chiroyli o'tishida harakat qilgan, mana shunday bino bilan ta'minlagan yillik yugurib xizmat qilayotgan teatr rahbariyati jamoasini ham birgalikda davramizga taklif etamiz. Nosirjon Tolibjonovich teatr direktori hamda birgalikda aktyorlarimiz, ustozlarimiz. Assalomu alaykum. Qadrdonlar, mana bugun ko'p ustozlarni esladik. Bu dargohda o'zlari ko'paylar guvoh bo'lgansizlar. Ne xonandalar, ne hofizlar bo'lgan. Mukarram sizlardan boshlab, onaxon opalar, Usmon opalar, Habib opalar, Kamoliddin aka, mana O'run akalar mana shu dargohda konsert berdi. Yana men bitta shu dargohning darg'asi bilan birga o'tiribman. İşte O'zbekiston xalq artisti Karima Rasulova degan opamiz bor. Opa turib qo'ying. Bizlarga o'tirib esladiganda Muhabbatxonga o'shalarni ruhi madadkor bo'lib, mana shu sahnalarda o'zi ham shunda ishlagan, shunaqa konsert berish nasib etdi. Mana o'zingizlar ko'pga guvoh bo'lgansizlar, shu davrlarda shu joyda konsert berishganda shunaqa zallar to'lib turgan. Muhabbatxon konsertda zallar to'lib turibdi. Tabriklayman. Muborak bo'lsin. Bunaqa konsertlardan opamiz gapirdilar, xalqlar do'stligida ham bizga boraylik. Ana Erbek o'tiribdi tomosha qilib. Davlat mukofotlari nasib etsin. Sozandalarga rahmat. Raqqosalarimizga rahmat. Filarmoniya jamoasiga rahmat. Sizlarga rahmat. Boringlarga shukr, sog' bo'linglar. Tabriklar. Rahmat Akbarga salomat bo'ling. Ustoz. Ustoz rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mana shu muhtasham Namangan viloyati musiqali drama teatriga yig'ilgan yuz ko'zidan nurlar yog'ilib turgan onajonlarimiz, otajonlarimiz, yoshlarimiz, singillarimiz bugun bizni tom ma'noda mana shu viloyat musiqali drama teatrida ham o'zlarini bir zabardast ijodlari bilan el xalqqa olqishiga sazovor bo'lgan bir ustoz san'atkorimiz Muhabbatxonim Yo'ldoshovani ajoyib konsert dasturlarida zallarni to'ldirib o'tiribsiz. Ilohim hech kimga ko'z tegmasin. Opajonlarimizni mana shu teatr faoliyatida ham mana ustozlarimiz aytib o'tishdi, juda ham chiroyli, salmoqli ijodlari bor. Nasib bo'lsa, mana shunaqa konsert dasturlari mana shu yerda bo'lishini ham o'ziga yarasha bir majoziy ma'nosi bor. Muhabbat Yo'ldoshova doim teatrniki va teatrniki bo'lib qoladi. Shunaqami Filarmoniya bilan mayli hamkorlik. Shuning uchun opajonim ijodiy barkamollik tilayman. Doim shunaqa yosharib yuring. Bugun biz Namangan viloyat musiqali drama teatri viloyat hokimligi bilan ustozlarimiz bilan mana shu tashakkurnomaga barcha dil so'zlarimizni yozdik. Hurmatli Muhabbatxon Yo'ldoshova hamda O'zbekiston Davlat filarmoniyasi Namangan viloyat bo'limi jamoasiga deb hamma dil izhorlarimizni shunga soldik. Ilohim mana shu yozilganlar hammasi sizni hayotingizda jamoaga hamroh bo'lsin. Rahmat deymiz. Tashakkur bildiramiz. Sog' bo'ling. Katta rahmat. Azizlar sog' bo'ling. Rahmat. Namangan viloyati musiqali drama teatrining ustoz san'atkorlari
O'zbekiston Respublikasidan xizmat ko'rsatgan artist Do'stlik ordeni sohibasi Mehrixonim Abdullayeva. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist ustozimiz Azizaxonim Karimova. Shuhrat medali sohibasi Dilfuza Qodirova. Ustoz san'atkor Hamajon Marlaboyev, madaniyat va san'at fidoyilari ko'krak nishoni sohibi Avazbek Qodirov. Rahmat. Rahmat, e'tiboriga ikrom uchun katta rahmat ustozlar. Rahmat. Rahmat Nosirjon Isomovning. Rahmat. Endi Muhammad aka o'tirgandan bir o'ynatadigan qo'shiqlardan bu yoqda. Qarshilab olqishlab qo'yamiz Muhammad Xonimlar doshlar. Davom etamiz.